shariat haqida gapirishni davom etkizamiz demak yuqorida aytib o'tganimdek shariat to'rtta asosiy manbaga asoslangan birinchidan qur'oni karim ikkinchidan hadislar muhammad alayhissalom qilgan ishlarni aytadigan va piyos bu san'at qachonki hozirgi zamondagi muammolarni hal qilish uchun ishlatadigan san'at va oxirgisi esa oxirgisi esa ijma mana shularga asoslanib shariat dunyoga keladi va mana shu jarayon ruhiy jarayon ishtihad deyiladi va bu ishtihadni ulamolar birgalikda aqlli dono ulamolar bilan birgalikda yig'ilishida shariatlar e, dunyoga keladi albatta yurda, bu yerda duch kelgan odam bu ulamo bo'la olmaydi ulamo bo'lish uchun albatta fikrga ega bo'lish kerak deyiladi bu arab tilida ya'ni xudo tomonidan berilgan donolikka ruhiy bilimga ega bo'lgan kishi bo'lishi kerak albatta u ham hadisni ham So, qur'oni karimni bilish kerak undan tashqari ham donolikka ega bo'lish kerak eramizning 800 yuzinchi yillariga kelib al buxori tomonidan u juda ham ko'p hadislarni yig'gan Ismoli yana boshqa bir hadis yig'gan kishi lekin al buxori bu eng bir hurmatga ega bo'lgan ulamodir va mana shu sakkiz yuzinchi yildan boshlab ikki yuz yil davomida shariat tashkil qilingan yig'ilgan eramizning minginchi yillariga kelib shariat tayyorga tayyor holatga keladi u juda ham katta katta tomlarga ega xuddi shunday tolmut ham uch yuz yillar davomida yig'ilgan va u ham juda ham katta onlardan iborat tolmut qayerdan yig'ilgan bu an'analardan osha yahudiy an'analaridan kelib yig'ilgan birinchi u galiliyada keyin esa vavilonda u albatta tavrotga asoslangan va shu bilan birgalikda an'analardan kelib chiqib yig'iladigan kitob <laughs> va bu juda ham katta tug'umlardan iborat musulmonlarda ham xuddi shunday shariatni qanday tuzilgan shariat tashkil topgan Qur'on karim va hadislardan <laughs> kelib chiqib shariat tizimi dunyoga kelgan yuqorida aytib o'tganimdek bu juda ham yahudiylarning talmut tizimiga juda ham yaqin musulmon shariatlari yuqorida aytganimdek ham katta tomlardan iborat butun umr uni o'rganishga to'g'ri keladi sunnitlarda to'rtta shariat tizimidan iborat bular hanafiy malikiy shafeiy va hambali to'rtta qonun tizimidan iborat va bu tizimlarga ular bir biri bilan juda ham hurmat bilan munosabat qilishadi um, yaqinda bir uh, musulmon uh, ayoli germaniyada uh, um, menga shunday um, dedi germaniyada juda ham ko'p musulmonlar bor va ularning ichida har xil shariat qonunlariga bo'ysunadigan odamlar bor lekin like, shunday bo'lsada ular hammasi bitta jamoat bitta masjidga qatnashadi masalan bir xil tizimda erkak kishilar ayollar bilan so'rashishi mumkin emas yoki boshqa bir tizimda esa albatta so'rashishi mumkin qo'l berib lekin undan keyin tahorat qilish kerak shuning uchun juda ham bilinadi kim qaysi tizimga qonun qoidalarga bo'ysunishi ular bitta masjidga qatnashadi ularda qonun qoidalar har xil bo'lsa ham masalan shiitlarda va sunitlarda bular har xil shiitlarda uchta tizim bor qonun tizimi shariat tizimi sun'itlarda esa to'rtta endi yani quloq solinglar sun'itlarda qonun tizimi shariat qonun tizimlari tuzilgandan keyin ulamolar bu qonun qoidaga keladi Ijtihod eshiklari yopilgan degan qarorga keladi nimaga chunki shunday bir bidda tushuncha bor idaga asosan shariat o'zgarishi mumkin emas bu ta'lumot qayerdan kelgan bu, bu albatta islomni tushunishga bog'liq chunki islom o'zgarmas osmondagi ona kitob o'zgarmas muhammadga kelgan islom ham o'zgarmas lekin muhammad alayhissalom bu islomni faqat tushuntirdi lekin islomda hech qanday o'zgarish yo'q xudo odam otaga islomni berdi bu islomni muhammad alayhissalom tushuntirdi agar biz xudoning qonun qoidalarini o'zgartiradigan bo'lsak bu holda biz do'zaxga tushamiz shuning uchun bu yerda bida ta'limot biz har qanday xudoning qonun qoidalarini o'zgartirmasligimiz kerak Ya'ni shariatni o'zgartirmasligimiz kerak shunday qilib suniylar shariati bo'yicha u yopiq eshiklar yopiq va boshqa yangi qonun qoidalar u yerga kiritish mumkin e e e mumkin emas tasavvur qiling masalan siz rossiyada yashayapsiz bundan ming yil oldin bu yerda qonun qoidalar o'ylab topilgan va bu qonun qoidalar hozirgacha o'zgartirilmagan to'g'ri konstitutsiya ming yil yashashi mumkin lekin bilasizlarmi hattoki konstitutsiya ham gohida o'zgartiriladi aynan hozirgi paytga kelib musulmonlar va shariatni o'zgartirishga haq huquqi yo'q bugun faqatgina ular unga bo'ysunishlari kerak <laughs> lekin qonun qoidalar o'sha o'sha ming yillik oldingi qonun qoidalar shitlarda esa bu boshqacha keyingi darsimizda shiitlar haqida gaplashamiz shiitlar uchun ishtihod eshiklari ochiq shiit mazhabidan bo'lganlar va ulamolar demak shariatga yangi o'zgartirishlar kiritish haq huquqiga ega chunki shiidlar e'tiqodi bo'yicha imom bu qur'oni karimning hurmatiga ega bo'lgan imomlardir shunday qilib shiidlar o'zining uh, tizimining quliga aylanmagan lekin sunnatlarda esa bu uh, yopiqlik bor sunitlarda esa bida tushunchasi bor ali istihot yopiq va shunga asosan musulmon dunyosida muammolar paydo bo'lyapti masalan turkiyada bir guruh musulmon ilohiyatchilari aytishi bo'yicha istihat eshiklarini ochishimiz kerak deyishadi o'shanda de aytadi bu bida bu bida bu noto'g'ri deb aytishadi lekin ular <laughs> aytishadiki biz yigirma birinchi asrda yashayapmiz va biz islom qonun qoidalarini islom shariatini biz o'zgartirishimiz kerak va yigirma birinchi asrga moslashishimiz kerak deb aytadigan musulmonlar bor lekin shunga qarshi musulmonlar aytadiki <laughs> boshqa musulmonlar bu bida bu gunoh deb aytishadi qaranglar nima bo'lyapti bu yerda qoralar jangi boshlanyapti mana shunday urushlar aljirda bo'ldi bunda 50 ming odam halok bo'ldi albatta bunga 10 yillarcha bo'lib qoldi bu urush nimadan paydo bo'ldi bilasizmi? aljirda haqiqiy musulmon bo'lishni xohlagan insonlar paydo bo'ldi va ular shariatga bo'ysunib yashashni xohlashdi lekin boshqa tarafdan esa boshqa uh, o'sha şey, paytda amalda o'tirgan musulmonlar bor edi ular esa zamonaviy hayotda zamonaviy yashashni xohlashdi va o'rtada kelishmovchilik kelib chiqdi va saylovda musulmonlar g'olib bo'ldi ya'ni shariat bo'yicha yashaydigan shariat bo'yicha yashashni xohlagan musulmonlar g'olib bo'lishdi lekin o'sha paytda amalda bo'lgan o'sha zamonaviy islom hayotida yashashni xohlagan musulmonlar esa ularga amalni berishni xohlamadi va o'rtada urush paydo bo'ldi va hozirgacha mana shu urushning oqibatlarini biz ko'rib kelyapmiz hozir musulmonlar oldida qanday qilib yigirma birinchi asrda o'ninchi asrga borib taqalaydigan shariat qonun qoidalarini o'zgartirmasdan yashash yo'lini topish muammosi turibdi har qanday uni o'zgartirish xohishi bu bidat bida. bu gunoh albatta bu musulmon islom dunyosi uchun bir sinov men albatta ehtiyot bo'lib gapiraman men sizlarga bir narsa aytmoqchimanki musulmonlarning iso masqga qiziqishining yana bir sababi bit'adir ularning ko'z o'ngida qonun qoida so masqning qonun qoidasi va bu sevgi qonun qoidasi bilasizlarmi bu qanchalik insonga ozodlik beradi endi <laughs> so <free>. ming yillik o'tmishga <laughs> ega bo'lgan qonun qoidalar bilan emas har qanday madaniyatga har qanday tilga har qanday xalqga mos keladigan sevgi madaniyati sevgi qonun qoidasi bu juda ham uc ajoyib savol so, bormi yahudiylarda ham xuddi shunday muammo bor ularda ham ming yil oldingi kitob bor va o'shanga asoslanib yashashadi yahudiylar bilan yahudiylarning tolmuti bilan musulmonlarning shariati o'rtasida qanaqa farq bor nimaga musulmonlar ajralib ketdi lekin yahudiylar hozirgacha ajralmagan aslini olganda yahudiylarda ham xuddi shunday muammo bor izroil konstitutsiya bo'yicha e'tiqodli yahudiy davlat va ular talmut va tavratga bo'ysunadi bu davlatning rasmiy tan olgan yo'li konstitutsiya bo'yicha lekin aslini olganda isroil amalda dunyoviy davlat yahudiylarning asosiy qismi o'zini diniy hayot ruhiy hayot bilan bog'lamaydi buni xuddi shunday islom bilan taqqoslasa bo'ladi to'g'ri musulmonlarning ko'pchiligi juda ham xudoga bo'ysunishadi va shariat bilan yashashadi qolgan qismi esa shariat bo'yicha yashamaydi musulmonlardagi sunnitlar va shiitlarni yahudiy dinidagi sadukiylar va fariseylar bilan taqqoslasa bo'ladimi qiziq albatta lekin mana sadukiylar ular asosan dunyoviy dunyoga yaqinroq odamlar bo'lgan lekin farisiylar esa ko'proq xalq diniga xalq orasidagi dinga bog'liq bo'lgan shuning uchun faristeylarni bu xalq orasidagi musulmonlarga taqqoslasa bo'ladi va sadukeylarni esa shariat bilan yashamaydigan musulmonlar bilan taqqoslasa bo'ladi albatta bu yerda qandaydir o'xshatish mumkin lekin shiitlar va sunitlar bilan emas xalq orasidagi din bilan balkim balkim lekin shiitlar va sunitlar bilan emas Now, isoning ummati nima men yuqorida aytib o'tdimki injil butun insoniyatga olib kelgan inomlardan bittasi bu injil yangi yo'lni yangi qonunni insonlarga beradi yodimda hech yodimdan olmayman mana shu hodisani men somaliyada yashaganimda ikkita mahalliy aholilardan birodarlarimiz tavba qilishdi va ularning birinchi savoli bilasizlarmi nima bo'ldi ular aytdi isoning qonun qoidasi nima deb so'radi mendan masihiylarning shariati nima deb so'radi men ularga aytdim bilasizlarmi injilda xudoning shariati haqida beshinchi mattoning beshinchi bobida yozilgan qanday qilib do'stlarimiz bilan qanday qilib dushmanlarimiz bilan munosabatda bo'lishimiz qanday qilib odamlarda munosabatda bo'lishimiz haqida yozilgan isonning qonun qoidasi esa bu muqaddas ruh bilan yuraklarimizga tushgan xudoning sevgisidir va yuqorida biz o'qidik e, biz xudoning maktublarimiz va muqaddas ruh bilan bizni yuraklarimizga xudoning qonunlari yozilgan bu qanday maktub bu xudoning qonun qoidalari u bizning yuraklarimizga yozilgan musulmonlar aytishi bo'yicha shariat bu buloqqa olib boradigan yo'l lekin biz masihiylar muqaddas ruh bu haqiqiy hayot bulog'iga olib boruvchi yo'l deb bilamiz muqaddas ruh bizga haqiqiy hayot suvini beradi yodinglarda bormi 7 bob uh, yuhona bayon 7-bob yozilgan kimki menga ishonsa undan hayot bulog'i uh, oqadi deb aytgan mana shu haqiqiy hayotdir bu hayot hech qanday qonun qoidalarga bog'liq emas nima qilish kerak nima qilmaslik kerak nima qilish uh, kerak degan bu inom xudo bergan inom buni har qanday odam qabul qilishi mumkin bu muqaddas ruhning in'omi Uh, mana shu shariat uh, ostidagi davlatlar bu teokratik davlatlarmi ular o'sha misonin qonunlariga asoslanib yashaydimi masalan qo'lni kesib tashlash kerak o'g'irlik qilsa ha to'g'ri to'g'ri albatta shariat qonunlari va misoning qonunlari ularga asoslanib yashashadi meni fikrim bo'yicha ular qayerdadir musulmonlar va yahudiylarning mana shu qonunlari qayerlardadir qo'shilishib ketishadi men bir joyda eshitdim yahudiylarning musulmonlarning 80% foiz sakson foiz qonunlari yahudiylarning qonunlariga o'xshab ketadi albatta muhammad alayhissalom yahudiy dinining davomi qilib musulmon dinini yaratdi shuning uchun ham yahudidin va islom dini bir biriga juda ham o'xshaydi eski vaqtlarda bilasizlarki insonlarni gunohi uchun toshbo'ran qilib o'ldirgan xudoga shukurki hozirgi paytda bu unchalik ko'p tez tez amal qilinmaydi shariatda ham xuddi shunga o'xshab ketadi shuning uchun ko'p musulmonlar ko'p odamlar aytadiki endi yangi shariat kerak chunki hozirgi zamonda yigirma birinchi asrga bu qonunlar to'g'ri kelmaydi deydi ko'p musulmonlar aytadi albatta biz shariatga bo'ysunishni xohlaymiz deydi lekin aslini olganda juda kam musulmon davlatlari shariatga bo'ysunishadi bunaqa davlatlarga faqatgina eron davlati saudiya arab davlati hozir yodimga keldi musulmonlar bilan londonda qilgan suhbatimizda biz suhbatimizdan keyin aeroportga qaytayotganimizda menga aytyapti angliyaga albatta shariat qonun qoidalari kerak chunki angliyani faqatgina shariat qutqara oladi mana shu tartibsizliklardan dedi men aytdim yo'q dedim angliyaga hech qanday shariat kerak emas dedim qaranglar qayerdaki shariat qo'llansa o'sha joyda masihiy jamoatlari qug'inga uchrayapti masihiylar uchun shariat kerak emas musulmonlar aytdi yo'q masihiylar shariatni juda ham yaxshi ko'rishadi dedi men aytdim yo'q masihiylarga shariat kerak emas angliyaga shariat kerak emas dedim ular jim qoldi va keyin meni musulmon do'stim menga baqirgan o'sha shariat kerak kerak deb baqirgan do'stim menga shunday dedi rostini aytsam biz evie bilan rozimiz dedi nima uchun biz kanadaga boramiz pokistonga emas chunki biz hammamiz kanadani yaxshi ko'ramiz biz g'arbni yaxshi ko'ramiz chunki <gharpdaki> g'arbdagi erkinlik bizlarga juda ham yoqadi shuning uchun ham kanadaga uchib ketyapmiz mana shu mashinani ichida islom ichidagi buyuk ajralish ko'rinib turardi buyuk bir ajralish ko'rinib turardi kichikkina ochiqlik bo'ldi hammamiz uchun to'g'ri ko'pgina musulmon davlatlari shariat bo'yicha yashamaydi albatta bor shariatga bo'ysunadigan lekin shunday bo'lsada ular kamchilikni tashkil qilishadi shariatning qonun qoidalari albatta insonning hayot jabhalarini ayrim qismlarini yoritadi masalan ajralish oila haqidagi ma'lumotlar hattoki biron bir davlatlarda shariatni qonun deb tan olishmasada o'sha yerdagi musulmonlar shariat qonunlarini hayotning ayrim jabhalariga cah, ishlatadi masalan oila qurish masalalari oila ichidagi muammolar shariat qonun qoidalari bilan hal qilishadi <laughs> shunday davlatlar borki masalan davlat qonuni bor konstitutsiya bor shu bilan birgalikda shariatning qonun qoidalari ham amal qiladi shunday qilib islom dinining ichida shunaqangi ajralish bor zamonaviy va shariatga bo'ysunadigan odamlar men masihiyman va men bilamanki iso masih orqali musulmonlarga katta bir inom bor ya'ni qonun yangi qonun bu qonun ozodlik qonuni to'g'ri bu hamma narsadan ozod qilmaydi lekin bu erkinlik beradi har bir, bir odamga bilasizlarmi biz hozir yigirma birinchi asrda bir ajoyib davrda yashayapmiz bu davrda biz hamma narsani qadriyatlarni yangitdan anglab olishimiz kerak va biz bilasizlarmi masihiylar musulmonlarni kamchiliklarini ustidan kulish yoki ularni kamsitishga haqqimiz yo'q biz xudoning sevgisi haqiqiy erkinlikni ularga aytishga chaqirilganmiz bu erkinlik albatta bizni gunohga emas balki xudoning sevgisi xudoning qonuni bo'lgan sevgiga olib kelishi kerak bu iso masihning qonuni sevgi video seminariyaxayrli loyihadir biz birgalikda masiqiy ta'limni bobligini va butun dunyo bo'ylab yuzlab xizmatkorlarni tayyorlaymiz Bizning loyihamizda ibodat va moddiy qo'llab quvvatlang nima uchun ibodat qilish va qanday ehson qilish uch ably saytidan topasiz vaz sizlar bilan birgalikda hozir musulmon va masihiylarning missiyaga bo'lgan munosabatini ko'rib chiqamiz islom dunyo dunyoqarashi bo'yicha mana bu islom bo'lmagan dunyo mana bu esa islom dunyosi ummat islom ummati umuman olganda musulmonlar shariatga bo'ysunishadi va shariatga biron bir kishi agar islom dinini qobul qilsa uning hayotida o'zining dinidan boshqa dinga o'tadi va yangi madaniyatga islom madaniyatiga yangi qonun islom qonuni bo'lgan shariatga bo'ysunishni boshlaydi va mana shu bir dindan boshqa dinga o'tib bir madaniyatdan boshqa dinga o'tishni biz brazilitizm deymiz ya'ni bir dindan boshqa dinga o'tish brazilitizm boshqacha qilib aytganda bu arab madaniyatiga o'tish degani arab tilida ibodat qilinadi yodinglarmi yodinglarda bo'ldi bol bir odam bir keksa odam islom diniga kirishni xohlaydi xohlasang yaxshi islom diniga kirgandan keyin arab tilini o'rganishing kerak arab tilida ibodat qilishing kerak shariatga bo'ysunishing kerak va siz o'zingizni madaniyatingizdan boshqa yangi bir madaniyatga yangi bir tizimga kirasiz masihiy dinida esa bu boshqacha to'g'ri gohida masihiylar ham litizm bilan shug'ullanishadi lekin lekin bu yangi ahdning yo'li emas lekin masihiylar murojaat qilish bilan murojaat qilish bilan shug'ullanishi kerak nima degani bu ya'ni insonning qalbi yuragi isoga murojaat qiladi isoga bo'ysunadi iso masih bizning madaniyatimizda gavdalangan so masih yahudiy bo'lgan u Yahudi, bol Yahudi madaniyatini uh, tanqid qilgan lekin Yahudi bo'lib qolgan hattoki Paulus ham yahudiylar bilan jang qilgan haqiqat uchun lekin u Yahudi bo'lib qolgan hattoki havoriylar kitobi 15 beshinchi bobda a yig'ilish bo'ladi va mana shu yig'ilishning asosiy mavzusi yahudiy bo'lmaganlar masihiy dinini qobul qilgan iso masihga ishonishni va pavlus bu yerda masihiylar masihiylar yahudiy bo'lmagan masihiylar o'z madaniyatida qolishini talab qilgan albatta boshqa yahudiylar yangi masihiylarni xatna <laughs> qilishga majbur qilishgan shuning uchun pavlos <laughs> bularga qarshi chiqib aytgan yo'q biz bunday qilmasligimiz kerak biz razalitizm bilan shug'ullanmaymiz masalan musulmon masihiy bo'lsa yoki o'zbek masihiy bo'lsa u rus xudosiga ishonishi kerak emas va rus odamiga o'xshab yurmasligi kerak u o'zining madaniyatida qolishi kerak chunki xudo shuni xohlaydi masihiy dini bu razolitizm dini emas bir bir insonni bir madaniyatdan boshqa madaniyatga o'tkazish emas tasavvur qiling mana bir inson tovba qildi va u o'zining madaniyatida qoladi albatta uni yuragida uning hayotining markazida iso masih tasavvur qiling rus masihiy bir afg'onistondan bo'lgan musulmonga xudoning xushxabarni aytadi haqiqatdan rossiyada ko'p afg'onlar bor va u tovba qilib masihiy bo'ldi nima endi u uh, rus jamoatiga qatnashishi kerakmi yo'q yo'q albatta u o'zining madaniyatida qolishi kerak albatta u uh, xudoga murojaat qilgan u uh, xudoga bu... bo'ysunadi uni yuragida isom masih bor lekin u masihiy bo'lgan bilan rus emas o'zini madaniyatida qolishi kerak shuning uchun ham jamoatlar ko'payib ketyapti chunki masihiy bo'lib o'zingni madaniyatingda qolsang bo'ladi ona tilida ibodat qilsang bo'ladi o'zingning ona tilingda xudoga murojaat qilsang bo'ladi shuning uchun ham masihiylar ko'paymoqda albatta u bizning yuragimizda bizning madaniyatimizning ichiga govdalangan masihiy harakati bu prozolitizm harakati emas balkim bu bu murojaat qilish xudoga murojaat qilish bu judayam katta farq bu dinlar o'rtasidagi albatta shu bilan birgalikda bu biz uchun katta bir sinov o'ylab ko'ring islom davlatlarida o mashga e'tiqod qiladigan musulmonlar bor va mana shu masihiylar masjidga qatnash kerakmi yoki masjidga qatnamay qo'yishlari kerakmi imlar aytadiki ha masjiddan ketish kerak deydi boshqalar aytadiki yo'q mana shu masjidda qolib musulmonlar bilan birga e, namoz o'qib munosabatda bo'lish kerak deydi va mana shu birodarlar mana shu muammolarni hal qilishadi bu savollar juda ham muhim va bilasizlarmi hozir yashayotgan vaqtimiz ham juda ham muhim vaqt va musulmon davlatlarida shunaqangi jamoatlar paydo bo'lyapti chunki biz xudoning xudoda biz erkinlikka egamiz biz erkinlikka egamiz bizni qonunimiz bu sevgi biz hech qanday prazelitizm bilan harakat harakat qilmaymiz praletiim bilan harakatga kelmaymiz isom masiq bizning madaniyatimizda gavdalangan u bizni ichimizdan o'zgartiradi masihiy dinida ham shariat bor u shariat muqaddas ruhning shariat muqaddas ruh nima qiladi u isom mashihna ko'rsatadi iso mashihga yo'naltiradi va mana shu bizni ozod qiladi mana shu narsa bizni har qanday gunohdan har qanday qonundan ozod qiladi va o'sha mashinada ketayotganimizda musulmon do'stlarimiz aytdiki haqiqatdan biz sheyk bilan rozimiz chunki biz mana shu g'arbning erkinligisiz yashay olmaymiz dedi lekin boshqa tarafdan bittasi aytdiki men mamnuniyat bilan masih masiddilni qabul qilardim chunki u meni shariatdan ozod qiladi dedi